Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Va navbatdagi kajolimizni ishga tushirdik. Yoqishini ko'rsataylik. Hozir yoqdik. Mana buni ko'rsat, soatni ko'raylik. Xo'sh. 1 litr avtol soldik. 4 bo'ldi soat. 15:58 da. Hali buni orqasida mana ventilyatori bor. Va alaykum assalom. Ahvolasi. Yonishini ko'ryapsizlar, qanday yonyapti. Atrofdan 1 litr solganmiz. Hozir. Xo'sh. Kilovatga hisoblasak, xo'sh, 35 kilovatlik kachol bu. 35 kilovat. Hozir buni 5 minut qilaylik. Halo, yonishini 1 litr avtol solingan. Hozir qo'shdik. Avtol ham ko'rinib turibdi. Qizigandan keyin absolut tutun bo'lmaydi. Hozir ozgina tutaydi. Yonayotgan paytiga hali qizigancha. Qizigandan keyin tutun bo'lmaydi. Kuzatib turinglar, hozir bu yaxshi qizigandan keyin yana ko'rsatamiz. Buni necha gradusgacha issiqlik berayotganini. 100% toza yoqadi. Pechga qizigandan keyin absolut mana bunaqa tutun ko'rmaysizlar. Hozir shu turishda ozgina tutyapti. Uzog'i 5 minut. 5 minutga bormas kachol qiziydi. Ko'ryapsan, qancha yonib kelyapti. Tepagacha yonib kelyapti. Yo'q, men buni ustiga qo'yapman. Mana ustiga qo'yaman. Mana bu yerda tursin. Pastdan chiqayotgan kabelni maqsad. Buni hozir bittani qo'yaveramizki, bunday nima qo'yib. Bu unaqa mo'risida pastdan qilingan, tepadan emas, mo'rini pastdan olib ketiladi-da. Shuning uchun pastdan qilganmiz. Endi bunga o'ryapti. Endi bu uzaytiriladi, hozircha shunday turibdi. Shunga bitta bir narsa yo'q, mana qo'yib qo'y. Ham bir narsa, anani qo'yib qo'y, kattani. Uchakni mana shu yerga qo'yib qo'yaylik. Shu issiq bunga urmaydi-da. Seni nima bezovta qilyapti? Mana issiq uryapti mana bunga issiq uryapti-da o'sha. Bo'ldi, urmaydi. Xo'sh. Yaqinroq. Mana shunday turqani. Sal shunday qani. 46. O'zgarib ketyapti. Farqi ko'rinib ketyapti. Ular o'sha issig'i bolam mana. O'zi ancha yoqib bo'ldik. Yonayotgan joy kam qoldi, o'zi yonib bo'lib qoldi. Yana ozgina qo'shish kerak. Значит, bu 35 emas, bu 50 kilovat ketyapti. 88 ko'rsatyapti. Qani? Hisoblar o'qan. 88 emas-da u. 61.9. Shunaqami? Buni sal nima qilish kerak ekan? Yo'q. Mana. 72 78 gradus mana 82 gradusga chiqdi mana. 86 gradus. 89 92 95 97 sen qanday tutib turding? Mana 99 ya 100 102 gradusga ko'tarilib ketdi mana. Chiqadigan issiqlik. 104 hali ko'tarilyapti. Mana bu yoki turalasan bu yerda. Telefonim qozib ketdi, hozir nima bo'ladi? 105 ko'tarilyapti dalshi. Mana 104 105 gradus issiqcha. Mana ko'ryapsiz, endi tushadi. Ushlab bo'lmaydi temirni. Tushib ketyapti mana endi. Xullas qalam 100 dan ziyod issiq chiqarib beryapti hozir. 1 litr avtol solganmiz bor yo'g'i. Chiqadigan issiqlik. Endi tashqari hozir issiq 20 gradusdan yuqori issiq lekin. Lekin juda ham mashina issiqlik. Tutuni mana tutun o'zi yo'q. Ko'ryapsizlar? Mana qo'yib qo'ydik, menga issiq urmasin deb. Tutun mana hech qayerda tutun yo'q. Endi o'zi yonib bo'ldi lekin. Bunga yana bitta tashlaylik.
Batrabatkada. Boyagida Okey. Bu yerda ko'rsatay, yonadigan bitta gazda yonyapti. Mana o'zi tutamayapti. Mana pechka рабочий rejimga chiqdi. Gaz yoqlaydi mana. Pechka рабочий rejimga chiqdi. Xo'sh. O'lchaymiz chiqadigan issiqlik havoni. Bu yerdan bitta ko'rsatay, yana bir ventilator ishlab turibdi hozir mana. Ventilatorda havoni baland past qilsa bo'ladi. Mana havoni baland qiladi mana. Past qiladi, baland qiladi. Ya'ni bu ham ko'zida komplektatsiya. Endi bundaki joydan turib o'lchaymiz hozir. Chiqadigan havoni issiqligini o'lchaymiz. Mana buni yoqdik. 22 gradus o'z tashqarida ham issiq bo'lib turibdi ekan, pechkani oldimiz. Ana endi ko'rinadimi mana shu? Sal telefonga faqat nima bormasin. Mana shuni ol, tamom. Hozir telefon qilib bitamiz. Necha gradus issiq havo chiqayotganini ko'rasizlar. 70 ga chiqdi. 78, 86, 93, 101, 107, 113, 117, 121, 124 ga chiqdi o'sha. 130 lar bo'lib qoladi-yu. Oshib ketadimi yo'qdan ham? 132, 133, 135 ga chiqdi unda. Hali pechkani bundan ham ko'ra ko'proq qizdirish 150 dan ham ziyod qilishimiz mumkin. Lekin hozir bizga kerak emas. Lekin mana o'sha 138. 138 gradus issiqlik qilib berib turibdi hozir. Tashqariga olib, endi asta sovib boshladi mana. 130 dan tushdi mana 120 ga. Xullas, issiqlik juda yuqori. Ya o'zi yonib bo'lyapti, bitta ko'rsatdi. O'zi yonib bo'lyapti. Bo'ldi, oxirladi. Lekin issiqlik baland hali beri. Men ko'rganlaringiz mana shunday pechka. Hozir mana shu. Xo'sh, bu biz 35 kilovatlik deb o'ylagandik. Buni qanday hisoblaydi? Yoqadigan yoqilg'ini miqdoriga qarab hisoblaymiz-da. Hozir 1 litr tashlaymiz, qancha vaqt yonadi? Shunga qarab kilovatni ham shunga qarab hisoblaymiz. Значит, bu katta bo'lyapti kilovati. Buni 35 kilovatlik deb o'yladik. Bu 35 emas, bu 50 kilovatdan katta bo'lyapti. Chunki mana bu ichida razjigatelь deymiz, mana yonadigan, yoqadigan mana bu turba ketgan, mana shu turba mana shunda ichkariga kirib ketgan, havo beradi. O'shanga ham bog'liq joyi bor. O'shani qanchalik havo berishini ko'paytirsangiz, shuncha yoqilg'ini toza va yaxshi yoqadi. Shuni hisobida ko'p issiqlik bera oladi. Shu indamasdan 3-4 so'tiqda 3 so'tiqlarda isitib bera olar ekan. Teplitsaga hali qo'yib ko'rmadik. Lekin teplitsaga ham indamasdan 3 so'tiq, 4 so'tiqda isitib beradigan kachol mana shu bo'ladi ana shu. 4 so'tiqda ishlasa deya olmayman, lekin 3 so'tiqga aniq javob isitib beradi ana shu. Chiqadigan issiqlik havosi kuchli miqdor. Endi buni chiqadigan havosini ham qanday ko'rsatsak, bular bir salafanmi, nima bor? Hilpirab turaydi-da, ko'rsatardik bitta shuni. Hayladan latdan olgan og'irlik qilmaydimi? Latdan nam bo'lsa lekin bo'lmaydi. Og'irlik qilmasa, yengilroq narsa kerakda bu yerda. Bu bo'lmaydi-yu. Uni sura olmaydi lekin. Hayla yerda nima bor? Salafan bor ekan-ku. Ustona qaranglar, ustona. Yangi ustalarda. Topgani shuni bitta chiqadigan havo bu yerda qancha havo chiqayotgani bilinsin, bu yerda ventilyator qo'yilgan, qanaqa chiqyapti. Qo'lni kiydirdimmi? Buni eritib bersam kerak mana. Mana. Yurtga uraylik bo'pti. Ya, mana nima qilasan? Shu yerga kelsa ana. O, lekin issiq yaqinlab bo'lmaydi-da. Qo'lni kuydiradi bu yerda issiqlik. Cho'p qilma. Bo'ldi, shu prosta havoni qanaqa
miqdorda havo chiqayotgan, issiq havo chiqayotganini ko'rsatish uchun qilinyapti-da bu narsa. Bo'ldi, shunday qilib. Soatiga 2000 kubdan ko'proq havo berilyapti-da bu yerdagi nimani ventilyator o'ziga yozilgan. Bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. Buni o'zida yozilgan mana. Yo'q, soat 1100 metr kub havo berar ekan. 1100. Bir sotixga yetadi mana shu narsa. Bir sotixlarga bo'ladi. Kattaroq joyga qo'yadigan bo'lsak, bu yerda mana ventilyator almashtiriladi. Bu hozir bir sotix tovuqxonaga bo'lyapti-da, shuning uchun ham kichkinasini qo'yganmiz. Ventilyator almashadi. Agar kattaroq joyga bo'lsa, buni moshinroq, ko'proq havo beradiganini qo'yamiz. 2 dan ziyod beradi. 2000 kub, 2700 kub havo beradiganlar bor. Shu mana shu narsa almashadi. O'zgaraveradi. Xo'sh, salomat bo'lasizlar. Kimga mana shunaqa katal kerak bo'lsa, murojaat qilaveringlar. Buni vajinoyini so'rayapti. Suv qilsa ham bo'ladimi? Suvga bo'ladi albatta. Mana ko'ryapsizlar, bu korpusni biz prosta shamolni yoqa-bu yoqqa ketmasligi uchun mana shunday korpus qilingan. Ana endi xuddi shu narsani bu rubashkasi bo'ladi. Bu polni svarka bo'ladi. O'shandan keyin ichiga bemalol suv solib, podachi obratga qo'yib beramiz. Bemalol suvga ishlatsanglar bo'ladi. Effekti xuddi shunday. Havo bilan suvlik katyolni farqi yo'q. Ikkalasi ham bir xil effekt beraveradi. Faqat buni yaxshi tomoni qishki kuni o'chirib qo'ysanglar ham hech qayerda muzlab qolmaydi, suvni to'kmaysizlar. Texxot bunda osonroq bo'ladi. Arzonroq tushadi bu. Mana teplitsalarga masalan atableni turba yurgizmaydi, boshqa qilmaydi. Ana shu yerda bitta vozdukhovod qiladi. Любой narsa bilan oddiy salafan bilan ham olib ketsa bo'ladi. Issiq havoni. Mana shunaqa. Salomat bo'lasizlar, charchamanglar.